Sport tinchlik elchisi. U millatning dovrug'ini olamga yoyguvchi vosita. Mamlakatni sport va sport muvaffaqiyatlari chalik hech narsa dunyoga tez tanita va mashhur qila olmaydi. Bugun yurtimizda sportning barcha turlarini rivojlantirish, xususan imkoniyati cheklangan sportsevarlar uchun zarur sharoitlarni yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Natijada nogironligi bo'lishiga qaramay sportni hayotining mazmuniga aylantirgan hamyurtlarimiz xalqaro bellashuvlarda ham O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarishmoqda. Jumladan O'zbekiston nogiron amputantlar futbolining jahondagi yetakchisi Matonat futbol klubi jamoasi ham 5 karra jahon chempioni hisoblanishadi. Markazga 1988-yil asos solingan. Nogiron amputantlar terma jamoamiz a'zolari nafaqat jahon chempionlari, balki xalqaro turnirlarda ham yuqori natijalarni qo'lga kiritishgan. 1990-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida, 1991-yilda O'zbekistonda, 2007-yil Turkiyada, 2010-yil Argentinada hamda 2012-yilda Rossiyada bo'lib o'tgan jahon chempionatlarida oltin, 1988-yilda kumush va 2002-yilda bronza medal qo'lga kiritishgan. Azizlar, mana hozir guvohi bo'layotganingizdek, mashg'ulot jarayonini birgalikda kuzatmoqdamiz. Keling, jamoaning ishtirokchisi bilan ozgina suhbat qursak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Mashg'ulotda sovqotmayapsizmi? Yo'q, aka, sovqotganimiz yo'q. Gap yo'q. Aka, siz necha yildan beri shug'ullanasiz futbol bilan? Bu futbol turi bilan 5 yil bo'ldi. Shug'ullanayotganimga 2016-yil boshlarida, 2015-yil oxirida kelib qo'shilganman. Endi oyog'imdek bo'lgandan keyin bu bolalarni televizorda ko'rib qolib, chempion bo'lib yurgan vaqtlarida qiziqib, men ham havas qilib kelib uchrashganimda jamoamiz murabbiyi Abjamil aka kelib, bemalol o'ynaver, o'zingni harakatingga bog'liq bu yo'q deb aytganlar. O'sha vaqtdan beri, mana shu 2016-yildan beri mana shu akalarimiz, ukalarimiz bilan birga to'p suramiz. Qayerdan tashrif buyurasiz? Qayerdan kelasiz? Shu yerda shug'ullanish uchun. Jizzax viloyati Zomin tumanidan kelib, mashg'ulotlarga qatnashaman. Uzoqlik qilmaydimi Jizzaxdan shu yerga kelish? Endi uzoqlik qiladi, no futbolga o'zi qiziqqaningizdan keyin, ichingizda futbol yonib turgandan keyin endi masofani qizig'i bo'lmaydi-da. Futbol bu bizani hayotimizda-da. Hayotimiz mazmuni futbolsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Futbol bu sport, sog'lomlashtirish. O'zimiz tetik tutamiz futbolda, mazza qilamiz. Futbol orqali mana shu Turkiyalarda, Argentina, Meksikalarda, Kaliningradlarda chempionatlar bo'ldi, o'shanda jahon chempionlari bo'lib keldi, o'shalarda qatnashib. Endi bu yerda boshida endi qiyinchilik bo'ladi, nima aytsangiz, bu imkoniyati cheklangan odam mana boshqa futbolchilarga o'xshab yoshligidan futbol bilan shug'ullanmagan, nogiron bo'lib qanaqadir anaqalar uyda bo'lgan, nima desa bo'ladi, fizikiy mashg'ulotlar qilmagan odam xastada yuradi. Bu yerga kelgandan keyin yugurish kerak ozgina. To'p bilan muomala qilish kerak. Bari boshida qiyin bo'ladi, lekin bir-biriga anaqa bolalar ham yordam berib, o'zimiz ham yo'l-yo'ri ko'rsatib, boshida endi ozgina qiyin bo'ladi, bunaqa emas. Lekin yaxshi o'rganib ketsa, bu yerda ham sport anaqalarga o'xshab odamni o'ziga bog'liq, qiziqishiga bog'liq. Bizda ko'proq nima desa futbol o'ynaladi. Nima aytsiz, bolalar futbol o'ynashni yaxshi ko'radi. Futbol o'ynash uchun futbol o'ynash kerak-da. Markaz o'z oldiga ulkan maqsadlarni qo'ygan. Xususan, Matonat nogiron amputantlar futbol jamoasining avvalgi shon-shuhratini qayta tiklash, respublikamiz viloyatlarida imkoniyati cheklangan, ammo sportga va futbolga qiziqishi baland bo'lgan insonlarni izlab topish, mamlakat terma jamoasiga munosib o'rinbosarlarni tayyorlashdan iboratdir. Bugungi kunda ushbu markaz seleksiya ishlariga ham faol bo'lishga harakat qilgan holda o'z safini kengaytirmoqda. Matonat futboli respublikamizning barcha viloyatlarida nogironlar to'p surishi uchun yetarli shart-sharoitlarni yaratish, eng iqtidorli yosh qizlar bilan esa birgalikda markazda shug'ullanishni niyat qilgan. Hozirgi kunda Jizzax, Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida hamda Toshkentda nogiron amputantlar futbol jamoalari shakllantirilgan. Matonat futbol klubimiz 32 yildan beri o'zini faoliyatini olib boryapti. Shu paytgacha bu yigitlar 5 karra jahon chempioni bo'lgan. 50'dan aşık müsabakalarda, halkara müsabakalarda galip çıkışken. Hozirgi kunda Matonat futbolda Toshkentda yig'iladigan yigitlarimiz 25 tagacha yetib qoldi. Respublika bo'yicha 60 tadan oshiq nogiron yigitlar futbol faoliyatini olib borishyapti. Bizning niyatimiz dunyo bo'yicha ayolli futbol ham bor ekan. Dunyo bo'yicha atiga 5 ta komanda bor ekan. Bizning niyatimiz shu bizani
nogiron kızlarımız oyda oturmasdan bitta jamoa bo'lib, ularni ham bir komanda qilib, bir jamoa qilib yig'moqchimiz. Shuning uchun go'zal qizlarimiz tushkunlikka tushmanglar. Bizani eshiklarimiz sizlar uchun ham ochiq. Marhamat, kelinglar, shug'ullaninglar. Birgalashib sizlar ham jahon chempion bo'lishiga nasib aylasin. Shuningdek, 2020-yilning 26-29 noyabr kunlari Farg'ona viloyatida nogironligi bor amputantlar o'rtasida mini futbol bo'yicha respublika turniri tashkillashtirildi. Musobaqaga respublikamizning deyarli barcha hududlaridan havaskor, shijoatli o'yinchilar jalb etildi. Jismoniy imkoniyati cheklangan yoshlarni sportga jalb etish orqali ularning jamiyatda o'z o'rinlarini topishlariga ko'maklashayotgan hamda jismoniy nuqsoni bor bolalarni jamiyatga integratsiyalash va hayotga bo'lgan qiziqishini yanada orttirish kabi muhim jihatlarni shakllantirishda ishtirok etayotgan insonlarni qancha maqtasak shuncha oz. Ular nafaqat bu insonlarning jamiyatdagi o'z o'rinlarini topishlariga, balki ularning ezgu umidlarini ro'yobga chiqarishda yelkadosh, ko'makdosh bo'lishmoqda.